Uyg'ur musikalarining ichida dap. Bu dap urg'u musikalariga kirdi. Bu dap asosiy yasalishi üzme yog'ichi, o'rik yog'ichi qatorliq materiallar yasaldi. Buning ichiga mana halqa bekitimiz. Bu halqa aks sado berdi. Buning roli bor. Masalan, çalsak udar belgilep turdi. Bunun hem yeri udar bilan mangadi. Dapning chalishi necha xil bo'ladi. Muzikalik chalishcha kichik ovoz chalamiz. Usulga chaqanda cho'ng yuqori ovozni urib chalamiz. Hozir men muzikal chalishni qanday chaldiganligini deb beraman. Milliy musiqa bilan tankash qilganda chaldigan udarimiz. Usulga kelganda o'xshamaydigan chalamiz. Usulninki harakatga qarab turib, tekraydigan yerda, ostda o'ynaydigan yerda har xil, har yangi udarlar bilan mangamiz. Masalan, usulda sanam desak, andın serilma. Andım tekrar oynaydığı yerlerde andın her xil her yangi cho'g'lashlar var.